Xabaringiz bor, 2020-yilda davlatimiz rahbari tomonidan hududlarning jadal ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishini ta'minlashga doir ustuvor chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. Hujjatga muvofiq, sektor rahbarlariga hududlarni kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish vazifalarini tashkil etish va hal qilish, shu jumladan aholining eng muhim muammolarini yechish yuzasidan javobgarlik yuklatilib, vakolatlar berilgan. Xo'sh, hamma joyda ham holatni yaxshi deb bo'ladimi? Sirdaryo tumanidagi sektor rahbarlari aholi muammolarini hal qilishdagi ishlarni qay tarzda tashkil etishyapti? Muxbirimiz tumandagi ayrim mahallalar holatini o'rganib, ushbu savollarga javob izladi. Kameramiz obyektivini Sirdaryo tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i, ya'ni 3-sektor rahbariga biriktirilgan Islomobod mahallasiga qaratamiz. Tajublanarli tomoni, hududni qaysi mahalla ekanligini ifodalovchi bironta belgiga ko'zimiz tushmadi. Sektor faoliyatini qay tarzda tashkil etilganligini, aholi muammolarini o'rganishga bo'lgan e'tiborni siz uchun arzimasdek tuyulgan shu kabi jihatlar orqali ham anglab olish qiyin kechmaydi. Qiziq holat. Suhbatimiz davomida ma'lum bo'ldiki, aholi o'z muammolarining yechimi bo'yicha kimga qay tartibda murojaat qilishni ham bilmaydi. İmkon ko'chasining 28-uyida istiqomat qiluvchi Tursunboy Usanovni ham o'ylantirayotgan masala yo'q emas. O'g'li Yunus Usanov ishsiz bo'lganligi tufayli mamlakatimizda chorvachilikni rivojlantirish bo'yicha berilayotgan imkoniyatdan foydalanmoqchi bo'lganligi, biroq kredit olishda sarson-sargardon bo'lganligini, hujjatlar taxt bo'lganidan so'ng kredit yo'q deya tijorat banki xodimlari xafsalasini pir qilganligini boricha bayon etdi. Usanov Yunus degan o'g'lim, katta o'g'limda mana shu tadbirkorlik, yakka tadbirkorlik bo'yicha ochiladigan shu kreditlar ja eshitib xursand bo'lgandim. Katta summa ajratilgan. Qani o'sha summalar endi? Dokument qilib borsa yo'q, limit tugabdi dedi. Necha kun avara bo'ldi, qancha puli vaqti ketdi, yo'q mana endi nima qilish kerak? E'tiborsizlik tufayli 4 oydirki ichimlik suvining joyi hali tekislanmagan. Sim yog'ochlar eski, tungi yoritgich chiroqlari yo'q. Imkon topgan fuqarolar bir amallab uylarining to'g'risiga yoritgich chiroqlari qo'yib olishgan. Ichki yo'llarning holati davosi topilmagan dard misol bo'lib ketgan desak, aslo mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Ko'chada 28 yildan beri yashayotgan bo'lsak, hali svet o'rnatilmagan, yoritgich chiroqlari yo'q, yo'limizni to'g'rilab berish kerak. Kechasi qorong'ilik qiladi. Ayollar uchun ham ish o'rinlari yo'q, mumkin emas deydi. Yoki yoshi to'g'ri kelmaydi deydi. Ana shunaqa qilib qaytib kelyapmiz biz. Yoshlik mahallasi shaharning ichida joylashgan mahalla, hududning tuman soliq bo'limi boshlig'iga biriktirilgan. Baxtsodat ko'chasidamiz. Uylarni orqa tomonlardagi ariqlar ko'mib tashlangan, chiqindilar bilan to'lgan. Aholidan botinib, qanday muammolaringiz bor deb so'rab ham o'tirmadik. Mahallaga kirishimiz bilanoq fuqarolarning yashash tarzi oydek ravshan bo'ldi. Men suv masalasini to'laganman. Borsam kvitansiya tushmagan deyapti. Prokuraturaga murojaat qildim. 15 kunda hal qilib beramiz dedi. Keyin yana bordimki, bir oydan keyin. Bir oy mana endi 15 kun bo'ldi. Zvonik qilsam hal hal qilib bermaydi. Suvdan ham qarz chiqargan. Uyimga kelib mana ko'ringlar deb ulishni deb mana ulishni ham nima qo'yinglar? 400 mingga olasiz. Bunga qayerga cho'chib qo'yaman. Suvni sotib olamiz. Mana bakalashkalarimiz turibdi. Suvni sotib olamiz. Hammasiga aytamiz. Nega demang? Men buni suv tashiyman buni. Pul olishga harakat qilishadi hammasi. Voy, ichyapsiz-ku dedi. Ichaman dedi. Voy, nega tashib kelaman deyman. Yoz boshlandimi? Suv bo'lmaydi bizda. Ko'rganlarimizni tasvirlarimizga muhrlash orqali fuqarolarning fikrlariga tayanib, Sirdaryo tumanidagi asl holatni xolis ko'rsatib berdik. Muammolar yechimini tuman mas'ullariga havola etamiz.